Hamiga assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar va bizni muntazam kuzatib kelayotgan aziz obunachilarimiz. Sizlar uchun hali bozorga chiqmagan navbatdagi pul topar avtomobillarimizni ko'rsatib o'tishda davom etamiz. Ushbu GAZ 53 avtomobilimizdan zudlik bilan sotilar ekan. Hozir men sizlarga texnik holatlarni tanishtirib o'taman. Ko'ringlar, do'stlar, agarda sizlarga ma'qul kelsa, mana ekrandagilar telefon nomer turibdi. Bemalol shu nomerlar bilan bog'lanib, qolgan kamchilasini kelishib, mana sotilib ketmasdan ushbu avtomobilimizni xarid qilib olaverasizlar. Do'stlar, unday bo'lsa boshlaymiz. Birinchi bo'lib o'rtoqlar, yilidan boshlaydigan bo'lsak, 1991-yilda ishlab chiqarilgan ekan ushbu GAZ 53imiz. Egalarining aytishi bo'yicha avtomobilimizni noldan yig'ib tayyor qo'ydik ishga. Mashinada bir so'm rasxat yo'q, olgan odam maza qilib baraka topadi deyapti. Motorlarni ham remont qo'yganman, kerak bo'lsa videolari ham bor, Telegram orqali tashlab beraman. Mana shu ekranda ko'rib turgan telefon nomerda Telegramlari ham bor, bemalol Telegram orqali ham murojaat qilaverasan. Motorlarni pasti chotcha qilib remont qo'yganman, bir so'm rasxat yo'q deyishyapti. Korobka muslari ham yaxshi holatda ekan, umuman aybi kamchiligi yo'q. Xullas, noldan yig'ilgan mashina. Razetkalari ham bor ekan o'rtoqlar, razetkalarini yangi bosib qo'ydim deyishyapti. Kardanlar ham yangi, nol 2 deyishyapti. Ramalari butun, svarka yori joylari yo'q. Xohlagan ustasini olib kelib, tekshirib, ko'rib, minib, yoqsa keyin pulini berishaveradi deyishyapti. Xo'p, 100 tali metani ham bor ekan. Metani yili 2021-yildagi 100 tali metan gazlargacha o'rnatib qo'yilgan. Akkumulyatorlargacha yangi bosib qo'ydim deyishyapti. Xo'p, balonlarni ham yangi bosdim. Oltitasi ham yangi, to'rttasi fura balon, ikkitasi Xitoy deyishyapti. Resurslar qo'shilgan ekan o'rtoqlar. Stop chiroqlarida Euro Kamazikidan qo'yib qo'yilgan ekan. Polik chexollarni ham yangi bosganmiz. Xullas, mashina zavod deyishyapti. Hujjatlardan muammo, kamchiligi yo'q. O'sha aytib o'tganimizdek, xohlagan ustasini olib kelib, tekshirib, minib, ko'rib, yoqsa keyin pulni berishaveradi deyishyapti. Xo'p, shumkalargacha ham qo'yib qo'yilgan ekan mashinada. Xullas, narxiga keladigan bo'lsak, bo'lsa narxi $6,500 kami bor ekan. Do'stlar, mana ma'qul kelsa, mana ekrandagi nomerlar bilan bog'lanib qolgan kamchilasini mana kelishib olaverasizlar. Shu vaqt avtomobilimiz o'rtoqlar manzili Namangan 3 tumanida turibdi. Borib, ko'rib, mana ustida turib baholashib xarid qilib olaverasizlar. Aytgancha, sizlarda ham shunga o'xshash sotiladigan avtomashinalar bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishlaringiz mumkin. Onlayn reklama qilib beryapmiz. Mana juda ko'pchilik bizni YouTube, Instagram, TikTok kanallarimizga reklama berishib, bozorga bormasdan uyda o'tirgan holda avtomashinalarni sotishyapti. Bemalol sizlar ham ushbu xizmatimizdan foydalanishlaring mumkin. Uning uchun mana shu tepadagi raqamlarga murojaat qilaverasizlar. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat. Sizlar bilan men Obek Ashurov bo'ldi. Keyingi videolarimiz orqali ko'rishguncha, xayr-sog', omon bo'linglar.